Assalomu alaykum. Ha, bloger reklamaga, ha, chaqirdik, chaqirdik. Ha, stomatologga bordilar. Tilingizga ukol qilib qo'ydi. Ha, bizada yumshoq mebellar, ha, mana stol stullar, zalga choynak piyola, бытовой texnika, ha, telefonlar, bizada tilla ham bor. Ha, bo'lib bo'lib to'laydi, ha. Mana bizani aksiyamizni informatsiyasi. Zo'r, mana shu. Mana, ochib turing. Ochib turing. Ha, ketdim. Ikki. Скачка. Muzlatgich, konditsioner hamda sovutgichlarni sizlar zavod narxida 31 maygacha Imkon savdo markazida xarid qilishinglar mumkin. Bitta pasport evaziga yokida tex pasportinglar bo'lsa ham bo'laveradi. Bemalol kelib, aksiyadan maza qilib foydalanishinglar mumkin. Issiq kunlar hali oldinda. Yaman, bo'ladimi? Zo'r, mana zo'r gapirar ekansiz. Man sizni tushunmasdan qiynalib ketdim. Endi yenglaman, ha. Yenglaman, bilmayapti. Yenglaman, bilmayapti. Voy.